Assalomu alaykum, qadr baland qadrdonlarim, aziz obunachilar, kuzatuvchilar. Sizlar uchun ajoyib bugun farzandlari bor, yoshroq farzandlari bor insonlar uchun ajoyib, законный, manfaatli video bo'ladi degan umiddamiz, Xudo xolasa. Endi shuda ko'rib turgan hamma tovarlaringiz 10 ming so'm dedilar. Shudagi hammasi 10 ming so'mdan. Ha, ibida ina ishtonlar 5 ming so'mdan ekan, super, ina shortiklar, ina bular 5 ming so'mdan deb turibdilar. Ina ko'rib turganlaringiz qolgan hammasi 10 ming so'm ekan. Ina ko'rib turibsizlar, ajoyib futbolka. Bular ishtonlari bilan birga 10 ming so'm. Ina bulari futbolka, shortiklar 10 ming so'mdan. Endi ko'rib turgan futbolkalaringiz har xillari bor, ranglari. Ina ranglari har xillari bor. Ina ko'rib turibsizlar, ajoyib. Ina 10 ming so'mdan deb turibdilar. Qizlaringiz uchun ina go'ynaklar bor, ina ajoyib. Yosh-yosh qizlar uchun ina ko'rib turganlaringizdek ina ajoyib ko'rinishdagi go'ynaklar hammasi 10 ming so'm. Saylisiz kelasiz, hammasi 10 ming so'm deb turibdilar. Ina ko'rib turibsizlar. Bundan tashqari bu yerda ina спортивный ishtonlar ham bor. Agar kechki salqinda bemalol kiyib yuradi, ina спортивный lar kerak bo'lsa ham bular ham 10 ming so'm. Ina ko'rib turganlaringiz hammasi ina 10 ming so'm. Uyda ishtonlar bor ekan 5 ming so'mdan, qolgan hammasini ina ko'rib turibsizlar, ajoyib tovarlar, законный futbolkalar farzandlaringiz uchun, ina go'ynak ishtonlar ko'rib turganlaringiz saylaganingiz 10 ming so'm deb turibdilar. Ina ko'rib olaverasiz. Ina bunga qaranglar. Ina. Bedancha yoshdancha yashadim endi bu debki? 1 yoshdan 5-6 yoshgacha. He, 1 yoshdan Oylikdan 5-6 oyliklar ham bor. 5-6 oylikdan to 5-6 yoshdagi farzandlaringiz uchun to'g'ri keladigan futbolkalar, shortiklar, har xil bir go'ynaklar bor. Bemalol kelaverasizlar. Ina ajoyib. Bundan tashqari ina спортивный lar bor, ina plantsalar bor ekan, ko'rib turganlaringizdek har xili законный go'ynaklar, спортивный lar, ina futbolkalar. Ina ajoyib. Ne bu balama kiyizdim dedilar. Ina ko'rib turibsizlar, ajoyib yarashib turibdi, ha, balam. Muhammad gap. Ya gap yo'q, lekin shunday ajoyib trenddagi законный futbolkalarga kerak bo'lsa, ishtonlar kerak bo'lsa, o'sha yerga kelaverasizlar. Ajoyib go'ynaklar kerak bo'lsa, manzillarimizni tushuntirib o'tamiz. Bu yon taraf ina G'oli bozor, ne, G'oli taraf turadigan, bu yon taraf ina katta darvozaga kiraverish. Kilonkachilar hammasi shu tarafda turadi. Ina bu yon taraf Bag'astenka ish qilib G'oli bozorga kelsangizlar, shudan tapasizlar, ina shuda turadilar. Hammasi 10 ming so'm deb turibdilar. Bemalol kelaverasizlar, Xudo xolasa. Har xillari bor. Законный go'ynaklar ko'rinishlari ham ajoyib. Mana ko'rib turganlaringizdek. Har xil ranglari, nalari bor. Bularga qaranglar, chiroyli ko'rinishlari ina. Shunday bo'lib chiroyli bo'lib.